Bugünkü sene 2021 yıl 25 dekabr hafta günü şanbe. Tamaşa kılıyorsunuz YouTube kanalı tarmağındaki. Farhat Hamzaev kanalı. Sizlerden kimin Farhat Hamzaev? Demek, hürmetli dostlar, hürmetli kanalımız aboneçileri. Biz Toshkent viloyati Bekobod tumanidagi Qo'shtonvoli chorva bozorini yana bola sigirlar sotiladigan qismidan xudo xolasa bugun siyomkamizni davom ettiramiz. Qo'limizdan kelguncha bozorga kirgan yana bola sigirlar, bo'g'ozlar, o'nochilar bir qator ko'rsatib, narxlari bilan sizlarni tanishtirishga harakat qilamiz. Bitta-bitta like bilan qo'llab turasizlar. Ketdik. Bozorimizga kirgan sigirlar. Bek aka, nechta pul baho? 30 million kami bor. 3-chi bola, ha? Bolachasi? Novozcha. Bolachasi novozcha, 3-chi bola. 22-chi dekan boshlanadi. 20 hozir bo'g'oz xudo xolasa. 22-chi dekan boshlanadi. Mana bolasi necha oylik? Yonida. 2,5 oylik. Aka nechta sut xudo xolasa? 24 ta xudo xolasa. Orqa tomondan ko'rinish. 24 ta xudo xolasa sutiga 24 taga berishyapti. Bolacha 3-chisi. Bek aka, baho qildimi? Bozor 21,5 ga bermayapsiz. Buni 11 qilyapti. 11,5. Bunisini hozir ko'ramiz. Bolachasini ovozcha 21,5 million baraka so'rashgan. Hozircha yo'q. Aka, xaridor shottami xudo xolasa? Ve bu tümün üstünü görüp oraylık. Bege ki bunu bol açarsın? Bunu ki onu acınca, ne için bol? Üçüncüsü. Bu yam üçüncüsü. Bunu ne işte süt veri yapız? Bunun üstüge on... Ya uzur akacan. Uzur, uzur, uzur. Bu sigir onun üçtege kadar kalırsa. Bu yam üçüncü bol, bol açarsın onu acın. Arka tamamen bir tek oranız. Bek aka, bu qancha? 15 kam bor aka. 15 kam bor. Bozor qancha pul berdi? 11,5, 11 qilyapti. 11,5 baland, ha? 11,5 ga berishmayapti. 11,5 bunisi 2. Qoldirganman videolarga jim tur. Kechasi 11 da sog'ligan joyiga. Kechasi kirsam, sog'oqinglar deb qoldirganman. O'g'ildan qo'rqamiz aka. 13 litrga qarayapti. 13 ta sutga beryapti mana shu sigirni. 15 million kami bor. Aytishyapti. 11,5. Bek aka? Simental 21 qilingan balandi. 21. Telefon nomer eslat qo'yamizmi? Yoshart emasmi? 94lik. 94lik. 160. 160. 87. 87, 37, maşinaqa sigirlar. Uyda sirop. Uyda sirop. Xudo xolasa, xudo xolasa. Bozorimizda agar sotilib ketmasa, ushbu sigirlar yuqoridagi aytilgan telefon nomerlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Mabodo sotilib ketgan joyi bo'lsa ham firmadan boshqa qilib beraverishadi. Siz. Yerdan 92 qilyapti. Bozor bolasi nima edi aka? Bolasi novozcha. Birinchi bolasi. Birinchi bolasi ko'rinib turibdi. 1-2 oylik. Ha, 1-2 oylik. 1-2 oylik atrofida. Birinchi bola. Aka, nechta sut xudo xolasa? 4 litr. 4 litr. Bozor qancha pul berdi? 92. 9 million 200 ming so'm bozorimiz pul beryapti. Birinchi bolasi. Mana bolachasi. Bolachasi chiroyli ekan lekin. Birinchi bola zo'r beribdi. 92. O'zingiz qancha so'radingiz aka? 10 so'radim. 10 kami bor. Kelib qopti aka. Barakasini bersin aka, soting. Bozorimizga kirgan sigirlar, xudo xolasa bir qator ko'rsatib qo'yamiz qo'limizdan kelgunicha chiroyli qilib. Aka, barakasini bersin, soting aka. Mana bu tomonda ham sigirimiz. Bolachasi 16-chami? Bolachasi 16-chi. Bolachasini ola aka, bolachasini. Nechinchi bola? 2-chisi. Nechta sut? 5-6 ham deyaveraylik aka. 7-8 ta, 5-6 ta. Ikkinchi bola. Qancha savdo hozir bo'layotgani shumidi? Qancha? 8,5 million so'm savdosi hali baraka bo'lgani yo'q. Men 200 ming so'm so'rayapman 8 dan.
Pasiga. Pasiga. 78. 78 ga so'rayapman. Ma'qul, ma'qul kelsa sotadi. Bo, ma'qul kelsa sotadi. Bilasizlarmi? Bolalar kelmoydi. Bolalar bor. Rahmat aka. Bolacha nima edi aka? Ovozcha, ovozcha. Bolachasi ovozcha. 1 million. Stop ketibdi aka. Bolachasi ovozcha. Nechinchi bola? 4-chi bola. 4-chi bola mana yinasi, xudo xolasa. 11 million qilyapman. Xayr yo'mi bo'ldi? Mashinasi 4-chi bola bolachasi novozcha nechta sut aka? 6ta. 5ta 6ta atrofida sut. 11 million so'm bozor puli berdi. O'zingiz nechmi so'radingiz? 12. 12. Aka qancha bo'libdi bu? 1tagacha bo'ladi 11 yarim. Zo'r bo'libdi lekin borki. 11 yarim. Bozor qancha dedingiz aka? 12. 11 qilyapti. 11 qilyapti. 12 so'radingiz. 11. Yaxshi aka barakasini bersin. İt az yine yukarı alakendi, lakin sigirdi. Balıçası ne olası çe? Suyagi yirik yirik sigirlerden. Suyagi yirik yirik sigirlerden. Az boramız az. Balıçası kanı bunu balıçası. Mana bolachasi. Bu nima edi? Erkak bolasi. Bolachasi novozcha. Hamma tamam. Mashina yonboshidan bitta ko'rib olaylik. Yemo, ko'rsa tutganlar mo, yemo. Jamshid nechta sut? 10 litr suti bor. 10 litr. Bolacha boladan tashqari. Erkak, erkak. Bolachasi novozcha boladan tashqari 10 litr suv olyapti. Nechinchi bola? 3-chi bola. Qancha baho? 15 deb turibdi, 12 qilyapti. 12 botmayroq turibdimi? Botmayaptimi sizlar? Xaridor shu yerdami? Nasib. Sotilib ketmasa, mavoda telefon nomerini qo'yib qo'yaylik. Ochi, nomeringni berib qo'y. Suyagligin. Suyagi juda yirik sigir ekan. Bolachasi novozcha. 3-chi bola ichyapti. 90lik. 90lik. 921 57. Sekinroq ayting. 921 57 88. Xudo xolosa bozorimizda sotilib ketmasa mana shu sigirimizga mana. Bolachasi novozcha 3-chi bola 10 litr sut ichyapti. Sigir lekin yirik sigir ekan. Assalomu alaykum. Bolachasi nima edi aka? Bolasi xunoj. Bolachasi xunoj. Bu tomonga o'tmang aka. Yo, yo, sizni olmayman aka, sizni olmayman. Bolachasi xunojincha. Nechinchi bola aka? Birinchisi. Birinchi bola astoydil. Bolani ham zo'r beribdi, sigirni o'zi ham yirik ekan, lekin birinchisiga bo'lsa. Kuragini ko'rmaganmisiz o'zingiz kishini? Bolachasi xunoj necha oylik atrofida? Bir hafta. Dehqonchilikmi? Tirikchilikmi, dehqonchilikmi? Nech pul baho? 16 milyon deyapmiz. 16 milyon kami bor. Bozor pul berdimi? 13 yarim. 13 yarim. Nechta sut aytyapsiz? 15 litr. 15 litr. Bugun bozorimizga mana shunaqa sigirlar kiribdi. Aka barakasini bersin. Torting. Sotilsin bozorda. Sotilmay qolsa telefon nomer shart emasmi, shartmi? Torting aka. Bu ham birinchi bolaga lekin yirik sigir ekan. Necha oylik atrofida? Ria astoydil. Bolani zo'r beribdi, mashalloh. Bolachasi xunojin. Nechinchi bola aytamiz? 3-chi bola. 3-chi bola. 3-chi bola. Bolachasi xunojin, lekin zo'r beribdi. Biroq 2 oylik atrofida aytyapti. Sigirda nechta sut sog'olyapti? 10ta sog'oladi. 10ta suskasi zo'r ekan lekin. 10ta. Bozor qancha pul berdi aka? Labbay? 12 yarim. Qilyapti. 2 yarim. Ga baraka so'rayapti hali lekin. Yo'q. Barakasini bersin aka, soting sigirni xaridori chiqsin. Aka, aka iltimos, yarim metr, rahmat. Mana orqa tomondan ko'ryapsiz.
Bolachasi 16-uchinchi bola nechtasi xudo xolasa? 78-ta bor. 78-ta bor. Bozor qancha pul beryapti? Ya buni ham reklamaga chiqarib yuboray. 95 deyapti. 94 qildi. 94 qildi balandi. O'zlaring qancha so'rovdilaring? 94 ga mashina berishmayapti. Mana u savdosi bo'layotgan joy u tomonda tepada. Qancha bo'ldi? 5000 bo'lsa. Aytaman. 5000. Unda kerak emas. 94 ga berishmaydi bolachasi 16-chi. Mana bolachasi. 3-chi bola. Yaxshi pul bo'pti lekin. Sakkiz yarım, bolacha nima ekan? Buyursin aka, sakkiz yarım, bolachasi 16-chi ekan. Donantdi. Xudo xolasa yana bola sigirlardan o'tib, bo'g'oz joylaridan bozorimizga kirgan bo'g'oz sigirlardan ko'rsatishga harakat qilamiz. 4-chi qorin bo'g'oz 7 oylik atrofida 7 million 200 ming so'm bozor puli berishgan hali. Baraka berishgani esa yo'q. 7 million 200 ming 4-chi qorin bo'g'oz aytishyapti. Zo'r aka. To'rtinchi qoringa bo'g'oz. Pulu 7 million 200 ming so'm. Birinchi qorin bo'g'oz 7 oylik maksimum bo'lmasa 6 oylikdan aniq tepadi. Kim olsa buni? Barakasini bersin kim olgan bo'lsa ham. 7,5 million birinchi qorin bo'g'oz yaxshi bo'pti lekin. Zo'r bo'pti. Bo'g'ozlaridan davom etamiz. Bunisi ham birinchi qoringa ekan. Xudo xolasa yaqinda bir oy, maksimum bir oy. Bo'lmasa 20 ga atrofida tug'adi deb aytishyapti. 72 bozor qilgan narxi hali sotishganicha yo'q. Ustiga yursa xudo xolasa bitib qolsa kerak. Birinchi xonim bo'g'oz aytishyapti buni ham. Bugun chamamda salgina ozgina qimillagan shekilli bozor. 72. Orqa tomondan ko'ryapsiz. Tuh bo'g'ozroq. 72. Ashtkar chiqing-da o'zi chiqaridan nima qilar? 72 bozor pul bergani dedi. $2.5 million. Pul beryapti, 2.5 million. Qonajir. Puli yengilroq, sal maydaroq bozorimizga kirgan qonajirlardan. 2.5 million so'm berishgani yo'q. 2.5 millionga. Mana shu 2.5 million so'm. Mana savdosi. Beradi, beradi xudo xohlasa. Bitadi. Endi ushlar aniq o'tadi-ku. Ustaraga qancha pul beryapti? 8 million berib o'ynadim. Siz? Xaridor qancha taklif qildi? 7 million beryapti. 7 million. 500 ming o'ynayaptimi dona boshiga? Boshiga hisoblasangiz 500 mingda bitib qolar ekan xudo xolasa. Mana qorachalar qancha bo'pti xitoyga xabaringiz bor? 46dan 4tasi bo'ldi. 46dan 4tasi bo'ldi. Juz jo'lik zo'r bo'pti lekin. 8400. Zo'r bo'pti 46dan a? 46dan bo'pti. Barakasini bersin aka. Shular. 5.5dan bir joyga savdo qilyapti. Hali bermayapsiz. Sho'x ekan lekin shuda. 5.5dan bir joyga cho'lasini bergani yo'q. Ustiga bitib qolsa kerak xudo xolasa. Bab 6 ni pastiga aniq bitadi. 5.5dan yaxshiroq siltasa ham bitadi bab xudo xolasa. Qancha bo'ldi bu qora? 53 qilyapti. 53 qilyapti.
Mana ularga nisbatan chitcha yetiyam yuqoroq misol kaltaroqmi? Shunaqa. Ana shu 5 million da atrofi 5 million da ustida bitadi, xudo xolasa mana shundagilar. Pullar sanalyapti xudo xolasa baraka bo'lgan joylari. Bura qancha? Qancha? Qirg'ibesh. Yetaling, yetaling, torting. Qirg'ibesh. Qirg'ibesh. Yetti yarim ikkalasi bir joyga torting. Baraka bo'lgan joylari. Yarim. 37. 37 yarimdan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qanday bu shaxsga qarasalar? 7 yarimning ordan-ku. Ikkalasi bir joyga 7 yarim. Ha, 7 yarim. Barakasini bersin. Amin, Alloh.